Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Ularning yoniga yetib bordik. Rosa suvsagandim. Gapiraman desam, tilim tanglayimga yopishgandek bo'lib, tomoq qirib qo'ya qoldim xolos. Poti o'sha shoshma shosharligi bilan tutilib gapirdi. Meni tinch qo'yinglar. Uzoqqa tegyapman. Boshqa bezovta qilmanglar. Xayr. Qizlar, shuncha yo'ldan shuni aytgani keldinglarmi? Sal nafas rostlanglar. Mana qo'la. Qo'limizdan choy ichmasanglar, bir qultumdan shu suvni ichinglar. Bu ham tanishuv, ham xayrlashuv bo'ladi. Boshqa bezovta qilmaymiz. Ulardan shu yo'l bilan qutulishimizga shukr qilib, suvsab turganim uchunmi? Mayli dedim. Ulardan biri cho'ntagidan kichkina plastilin quti olib, og'zini ochib bir silkigandi, stakanchaga aylandi. Ko'pirib turgan kolani menga uzatdi. Yigitlar dugonalarimga ham kola berishdi. Birinchi bo'lib hammadan ko'p hayajonlanayotgan Poti sip ko'rdi. Tez ichinglar, ketdik dedi Poti, barmoqlari bilan og'zini artdi. Biz ham ulardan tez qutulish uchun shoshib kolani ichdik. To'xtanglar qizlar, bitta rasmga olaylik, dedi ulardan biri. Jahl bilan ortimga burilayotib, yiqilayotgan Potini ko'rib qotib qoldim. City ikkalamiz unga yordam berish uchun engashdik. Ammo yigitlar uni daraxtga suyab qo'yishga ulgurishdi. Shu on negadir ko'nglim behuzur bo'lib, shuurim xiralashayotganini payqadim. Ochiqroq joyga intilib, Bahrom akani imlab chaqirmoqchi bo'ldim. Ana, teskari qarab kiyimlarini kiymoqda. Shavkat aka esa atrofga jovdirab bizni izlamoqda. Unga qo'limni ko'tarib, kelinglar deya ishora qildim. Ko'rdimi yoki yo'q bilolmadim. O'zimni nechog'lik ushlashga harakat qilmay, qo'l oyog'imdan mador ketib borardi. Sitini ham daraxtga suyab qo'ygan yigitlar meni panaga tortishdi. Qolgan voqealarni elas-elas eslayman. To'sim ortidagi inomarka eshigi ochilganini, boshini orqaga tashlab o'likdek yotgan Sitining oqargan yuzini, qop-qora tukli, ko'kish rangda Borya 1957 degan yozuvi bor, baquvvat qo'lni, qandaydir postda pasportlarimizni sumkadan olib berishganiyu, mashinalar tirband joyda anchagina to'xtab, keyin mashina yo'lga tushganini, uzundan uzoq cho'llarni ko'zimni majburlab ochib, poyoni yo'qdek tuyulganini eslayman. Ammo begona odamlarga qarshilik qilishga madorim yetmas. Gapiray desam ovozim chiqmas edi. O'zimga kelganimda bizga kola ichirgan yigitlar yonimizda yo'qligini, aksincha tiliga tez tushunib bo'lmaydigan, so'zining oxirida g'oy-g'oy deb qo'yayotgan, biri ozg'in, biri semiz kimsalar bilan birga noma'lum joylarga yeldek uchib ketayotganimizni angladim. Dugonalarim behol uxlab yotibdimi yoki hushidan ketganmi bilmadim. Faqat ular nafas olayotganini sezardim xolos. Tez uyg'onding go'y ishrog'im, dedi rulda ketayotgan ozg'in, ko'zlari qisiq, 40 yoshlardagi erkak. Voy qayerdamiz? Kimsizlar? Dedim yuragim taka-puka bo'lib. Otangni uyda emassan. Jim o'tir. O'zbekistoningdan ham teskarida Qozoqning ovuliga kelyapsan. Qozog'istondamizmi? Nomartlar, qaytaringlar. Bu qanday sodir bo'ldi? Meni qaylig'im bor, dugonalarimni ham, dedim jon holatda, bor ovozim bilan baqirib. Ular pinagini ham buzmadi. Eshikni ochib, o'zimni pastga tashlamoqchi bo'ldim. Semiz, ikki yuzi qip-qizil, ko'zlarining ochiqligi ham bilinmaydigan haydovchining yonida ketayotgan kimsa ilkis o'girilib, pishillab nafas olib pichoq ko'rsatdi. Jag'inga erk berma. Hamrohlaringni bo'g'izlab tashlayman. O'zing ham omon qolmaysan. Tushundingmi? Senlar endi qozoqlarning qayligisan. Bizda qayliq olib qochiladi. Tek tur. O'zi ancha charchatding. Bizni shovqinimizdan uyg'ongan City ko'zlarini zo'rg'a ochib, Guli, qarshiga yetib kelyapmizmi? Bular kimlar? Bahrom akalar qani? Nega yig'layapsan? Deya atrofga jovdirab, ketma-ket savol yog'dirdi.
Siti, ular bizga dori bergan. Biz qarshida ham, O'zbekistonimizda ham emasmiz. Qozog'istonga kelib qolibmiz. Bundan ko'ra avariya bo'lib o'lib ketganimiz yaxshi. Dadajonlarimiz endi nima qilishadi? Aylangani kelmay, sotga tutmay ketaylik. Endi nima qilamiz? Siti bir og'iz ham gapira olmay qoldi. Biz hozir faqat yig'lashnigina udda qilardik. Hammasiga poti sababchi, dedi. Vaqqillab yig'larkan Potining yuziga tarsak soldi. Uyg'onib ketgan Potiyam avval ajablanib, keyin ahvolni tushungach, aybdor ekanligini bo'yniga olib, go'yo hammasini to'g'rilamoqchidek haydovchiga yalina boshladi. Jon amakilar, bizni shu yerda qoldiringlar. Bu joylarda qola olmaysan. Bo'rilar yeb ketadi. O'zim senga shirin-shirin taomlar beraman. Qimiz ichiraman. Chiroyli ko'ylaklar olib beraman. Ota-onang yodingga kelmaydi, ko'rasan, chirog'im. Uxla, yo'l olis. Biz bir-birimizga suyanib, chorasiz yig'lab ketardik. Boshimizga tushgan bu mushkulotlarga o'zimiz aybdormiz. Bizni yo'qotib qo'ygan Bahrom akani o'yladim. Shavkat aka ikkalasi boshini qay devorga urishni, dadamga nima deyishni bilmay turgandir. Biz kaltabinligimiz uchun oilamizdagilarni ham azobga qo'ydik. Nihoyat ular qandaydir oq bo'zga o'xshash matodan yasalgan uychaga yetib kelib to'xtashdi. Yoz kunlari bo'lganligi uchunmi, biz shuncha yo'lni bosib o'tsak-da, endi qosh qoraya boshlagandi. Ovqat yenglar, dedim hali hanuz yig'layotgan qizlarga. Qochib ketishimiz uchun kuch kerak. Bu bo'rilar changalidan chiqib keta olamiz deb o'ylaysanmi? Dedi Siti ko'zlari chaqnab. Umidsizlik shaytonga xos. Lekin yo'lni bilmasak, yana boshqalarini qo'liga tushamiz. Dugonalarim ko'zda yosh bilan ovqat yeyishga tutindi. Ularning ham tomog'idan non zo'rg'a o'tayotgani menga ayon edi. Uyimizdan shunchalik uzoqdamizki, hech qachon yetib borolmasak kerak. Guli, seni dadang aqlli odam ekan. Sotka olib bermayman deb qancha qaysarlik qilgandilar. Potinikilar ham olib berishmasaydi. Potini deb do'zaxga tushib o'tiribmana, dedi Siti g'azab bilan. Mung'ayib o'tirgan Potiga rosa rahmim kelib ketdi. Uni tinch qo'y Sitijon. Hozir bir-birimizga zahar sochganimizdan foyda yo'q. Undan ko'ra reja tuzishimiz kerak. Begona joyligi bilinyapti. Qaysi tarafga qochsak ham o'z yurtimizga o'ta olmaymiz. Mana bu ayol yordam bermasmikin? Qaydam, o'zi shularni sherigiga o'xshaydi-ku. Tashqariga chiqish bahona ayolga yaqinlashdik. Hech kim bizni qochib ketadi deb cho'chimadi. Atrof zimziyo, huvullagan dalada faqat shu ayolning uyi bormikin? Xola, sizning hamsoyalaringiz yo'qmi? Bir o'zingiz qo'rqmaysizmi? Meni pishak yedimi? O'tog'ini bahorda tikkanman. Ichidagi kashtayu gilamlarni ko'rdingmi? Chiroyliya, usta mardikor qizni ishlatganman. Zo'r o'tov ekan. Bizda ham ba'zi joylarda bor deyishadi. Xola, bu taraf qayerga olib boradi? Bu tomonda nima bor? Umid qilma. To'rt taraf seni yurtingga olib bormaydigan joy. Yaxshisi ularning gaplariga kirib qobilgina bo'lib yuringlar. Erga berib yuboradi. Agar yengil taklarga qo'shsa, ahvollaring xarob bo'ladi. Turgan bitganing aqcha senlarning. Ming yolvor qo'yib yubormaydi. Esli qiz bo'lganlaringda enangni etagini tutib o'tirardilaring. Har kim bularning qarmog'iga baliqdek lop etib tushmaydi. Bir balosi bo'lmasa, shudgorda quyruq ne qilur? Kirib o'tovda o'tir. Bor. Ayol iddao bilan qo'lini beliga tirab, o'choq boshiga ketdi. Tuni bilan biz o'tovda qoldik. Aydana bizni sergaklik bilan kuzatib, o'ziga ostona yaqiniga joy to'shab yotdi. Erkaklar esa bosh ko'tarmay, xotirjam xurrak tortib uxladi. Ayol har birimizga 100 tanga olgachgina biz yana yo'lga tushdik. Endi mashina ichkarilab, chap tarafga qarab kirib borardi. Biror to'g'ri, tekis yo'lni ko'rmadim. Unqur-chunqurlar battar ko'payib, silkinib-silkinib ketardik. Silkinib-silkinib yig'lardik.
Negadir biz borayotgan joylarda aholi yashamayotgandek edi. Bug'doyi o'rib olingan dalalar, yantoqli tepaliklar, paxta ko'm-ko'k o'sgan paykallar ko'zga tashlanib qolardi.